Savol. Namozni tez o'qish mumkinmi? Bu savolning chegarasi yo'q. Tez deganda nima tushunilyapti? Demak, namozni eng tez o'qigani mana shu o'qiyotgan narsasini bilib tursin. Shunaqa tez o'qib o'zi nima deyotganini bilmay qolsa bo'lmaydi. Alhamdulillah, boshqasini o'qiganda avvalo tajvid qoidasini buzmasin. Qolaversa o'sha o'qilayotgan narsa aniq bo'lsin. Ruku, sujudlarda tasbihlarni 3 marta, eng kami 3 marta aytsin. Undan tez bo'lsa bo'lmaydi. Kami 3 bo'lmasa 10 ta aytsa yaxshi bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ana shunaqa o'tirib gaplashib, namozni oxiri qolganda yugurib borib tovuqni yer cho'qigandek qilib, ha? Bu munofiqning ishi degan.